Assalomu alaykum, hurmatli Soat avtokanali obunachilar, do'stlar. Bugun navbatdagi reklamamiz 2021 yilda ishlab chiqqan Econex bo'ladi. Holati zo'r, 1 gram aybi, kamchilik yo'q. 4 dona paket Nexon balonlar qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Salon holatlarini namozni ko'rsatib o'taman. Salon holatlari ham вообще zo'r holatda turibdi. Tonirovka ruxsatnomalari bor. Kelasizlar, haydab ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Ходовой полный Merz ходовой qilingan. 1 gram takur tukur ovozi yo'q. Eng qiziqarli yeri, do'stlar, поколение propan gaz ham qo'yilgan. Ko'rsangiz, katta panorama lyuk bo'ladi. Salon holatlari zo'r. 1 gram aybi, kamchiligi yo'q. Любой проверка ga tayyor avtomobil, do'stlar. Xohlasangiz, kompyuterga solib tekshirtiringlar, xohlasangiz, zo'r ustalaringizga kelib tekshirtirib olishingiz mumkin, do'stlar. Bu avtomobilimizda, do'stlar, barter variant ham bor. Qiziqqanlar uchun через bank ham aytib beramiz. 50 million olib kelsangizlar, do'stlar, 50 million bilan через bank ham aytib chiqarib beramiz. Orqalar ham электронный багаж bo'ladi, bilasizlar, Econexlarda. Holati zo'r. Mana. Do'stlar, bu AVD bo'ladi. 4x4 degani AVD. 4 diyecek ham tortadi. Econex RS. Mana. Paket balonlar. Xullas, tayyor avtomobil, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Yaltirab turibdi hammalari. Top toza avtomobil. 1 gram aybi, kamchiligi yo'q. Xullas, kelasizlar, tekshirib, haydab, bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Barter xizmati ham bor, bo'lsa, xohlasangiz, o'zlaringizni haydab yurgan avtomobillaringiz bo'lsa, Econex olib haydayman, hazzatib minaman deydiganlar uchun, do'stlar, barter variant ham bor, do'stlar. Xohlasangiz, Gentra, Damas, farqi yo'q, Captiva ustuna pul berasizlardan kelishib olib ketaverasizlar. Xohlasangiz, 50 million bilan kelasizlar, через bank ham aytib chiqarib beraveramiz. Zo'r avtomobil, do'stlar, вообще haydasangizlar mazza qilasizlar. Чёткий avtomobil. Hammaga shuning Econex olib haydash nasib qilsin, chunki zo'r avtomobil, O'zbekistonning oldi avtomobillaridan biri bu, do'stlar. Layk bosamiz. Qiziqqanlar uchun ekranni pastda nomer turadi, bemalol aloqa qilsangiz bo'ladi, do'stlar. Zo'r holatdagi чёткий Econex avtomobili, do'stlar. Kelasizlar, haydab, tekshirib, keyin pulini beraverasizlar, do'stlar. Layk bos, esdan chiqmasin.